Paese? Pardon. Pardon, usually. Adette. Sometimes. Bazıda. Bazda never. Hiç kaçan. Hiç kaçan. Rarely. Baz. Kemden Kemden kendi. kem. Seldom. Kemden kem. Seldom kemden kendi. Bu paygraflar liste yapalım. Asofi fiillerde oldu. Yordamcı fiillerde kim kullanılır? Liste koyalım. Asofi fiillerde oldu. Yordamcı fiillerde kim? Yani yordamcı fiili müstakil mahallet olmayan fiili yordamcı fiilden sonlanır. Asosiy fiilde ma'lumotlarga asosiy fiil hisoblanadi. Hozir biz misol ko'ramiz, mana shu misol orqali sizlar asosiy fiil nima, yordamchi fiil nima farqiga borasizlar. Mana bu yerda qarab turinglar. Translate. They always do their homework at night. Ular odatda. Ular har doim video yozmalarini. Kechiktirish qurilmasi. Tunda bajarishadi. Tunda bajarishadi. Do asosiy fe'l yordamchi fe'l. Yordamchi. Yo'q, do asosiy fe'l. Always paragraf do asosiy fe'lda oldin qo'llanilyapti. Translate, she doesn't usually read books. She doesn't usually read books. U odatda kitoblar o'qimaydi. Asosiy fe'l qani? Read. Muntazamlik ravishi asosiy fe'ldan oldin keldi. Yordamchi fe'l qani? Doesn't. Yordamchi fe'l. Muntazamlik ravishi asosiy fe'ldan oldin keldi. Yordamchi fe'ldan keyin ishlatiladi. E'tibor bergan bo'lsangiz. Translate. Jack is sometimes late for work. Jack bazada ishga kech qoladi. Yordam chiqyapti. Demak, biz yordam chiqyapti. Asosiy fe'l qani? Asosiy fe'l yo'q. Late bu sifat. Muntazam ravishda yordam chiqyapti. Keyin ishlatildi. Translate, she can never run fast. U hech qachon tez yura olmaydi. Yordamchi fe'l qani bu yerda? Can yordamchi fe'l. Asosiy fe'l. Muntazamlik ravishi asosiy fe'ldan oldin yordamchi fe'lda keyin keldi. Never hech qachon, rarely kamdan kam, seldom kamdan kam. Bular salbiy ma'no beruvchi so'zlar hisoblanadi. Bular bilan yana bitta inkor gap yasolmaysiz. Masalan, they don't never go out deyolmaysiz. Ular hech qachon ko'chaga chiqmaydi. Noto'g'ri gap bo'lib qoladi. Ular never rarely seldom o'zlari inkor ma'no yasab beradi. We rarely work hard. Odatda yurakda ishlaymiz. Qattiq ishlaymiz.
rarely work hard. Associated ham nedir? Work fe'li asosiy fe'l hisoblanadi. Do you understand? Write down please. Ana yozamiz. Stop.